Assalomu alaykum. Yurtimiz hamda dunyoda ro'y berayotgan voqealar tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Xabar berib borayotganimizdek, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev ikki muqaddas masjid xodimi Saudiya Arabistoni podshohi Salmon bin Abdulaziz Al Saudning taklifiga binoan davlat tashrifi bilan ushbu mamlakatda bo'lib qaytdi. Mazkur tashrif munosabatlar tarixida yangi sahifa ochadi deya e'tirof etildi. 2022-yilning 18-avgusti Jidda shahri. Mamlakatimiz rahbarining Saudiya Arabistoniga davlat tashrifining 2-kuni. U hamkorlikning yanada kengaytirishga qaratilgan muhim voqea, uchrashuv va muloqotlarga boyligi bilan yanada ahamiyatli. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Jidda shahrida Islom hamkorlik tashkiloti bosh kotibi Husayn Ibrohim Toha bilan uchrashdi. Bugungi kunda Islom hamkorlik tashkiloti 1 milliard 700 million aholi yashaydigan 57 ta davlatni birlashtirgan dunyodagi eng yirik xalqaro tuzilmalardan biridir. O'zbekiston Islom hamkorlik tashkilotiga 1996-yilda a'zo bo'lganidan buyon tashkilot bilan savdo-iqtisodiy, ilmiy, madaniy hamkorlik izchillari rivojlanib bormoqda. Uchrashuvda ushbu nufuzli xalqaro tuzilma hozirgi zamon xatarlari sharoitida Islom qadriyatlarini asrab avaylash, musulmon xalqlari o'rtasida hamjihatlik va iqtisodiy aloqalarni mustahkamlashda muhim o'rin tutadi. Yana qayd etildi. O'zbekiston bilan Islom hamkorlik tashkiloti o'rtasidagi aloqalarning bugungi darajasi ularni barcha dolzarb yo'nalishlarda yanada kengaytirish istiqbollari yuksak baholandi. Husayn Ibrohim Toha O'zbekiston Islom hamkorlik tashkilotida alohida o'rin tutishi, mamlakatimiz ilgari surayotgan loyiha va dasturlarini har tomonlama qo'llab-quvvatlashini qayd etdi. Islom hamkorlik tashkiloti mamlakatlari turizm vazirlari tomonidan Xiva shahri 2024-yilda Islom dunyosining turizm poytaxti deb e'lon qilingani bilan tabrikladi. O'zbekiston bundan buyon ham ta'lim, fan, innovatsiyalar sohalarida, iqlim o'zgarishi masalalarida mazkur tashkilot bilan hamkorlik qilishga alohida e'tibor qaratishi ta'kidlandi. Oila institutini mustahkamlash, xotin-qizlarning jamiyat hayoti va davlat boshqaruvidagi ishtirokini kuchaytirish kabi muhim ijtimoiy yo'nalishlarda, shu jumladan Islom hamkorlik tashkilotiga a'zo mamlakatlar o'rtasida tajriba almashishga kelishib olindi. O'zbekistonning fan va ta'lim sohalaridagi boy salohiyati qayd etilar ekan. Islom hamkorlik tashkiloti mamlakatimiz bilan ushbu nufuzli tuzilmaga a'zo rivojlanayotgan davlatlarda yoshlarni o'qitish va malakasini oshirish borasida hamkorlikni rivojlantirishdan manfaatdor ekani ta'kidlandi. O'zbekiston buyuk mutafakkirlar va olimlar yurti. Tashkilotimiz bu sohalarda respublikangiz bilan hamkorlik qilishdan manfaatdor dedi bosh kotib. Afg'oniston xalqiga gumanitar ko'mak ko'rsatish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Termizdagi logistika markazini rivojlantirish orqali ushbu mamlakatga insonparvarlik yordamini yetkazish mumkinligi qayd etildi. Termizdagi afg'on yoshlari uchun ta'lim markazi faoliyatiga yuqori baho berildi. Global eng avvalo Orol mintaqasidagi ekologik muammolarni hal qilish masalalari muhokama etildi. Islom hamkorlik tashkiloti bosh kotibi joriy yil mart oyida Islomobodda tashkilotga a'zo davlatlar tashqi ishlar vazirlari O'zbekiston tomonidan ishlab chiqilgan Orol bo'yi hamda Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqaviy bog'liqligi to'g'risidagi rezolyutsiyalarni qo'llab-quvvatlaganini qayd etdi. Orol dengizi va Chad ko'lining qurishi bir-biriga o'xshash muammolardir. Ushbu global ekologik xatarlarni bartaraf etish, xalqaro hamjamiyat va moliyaviy institutlarni jalb qilishga qaratilgan umumiy hamkorlikni taqozo etadi, dedi Husayn Ibrohim Toha. Ularga yechim izlash maqsadida ilmiy va amaliy tajriba almashish, xalqaro mutaxassislarni jalb qilgan holda sa'y-harakatlarni muvofiqlashtirishga kelishib olindi. Uchrashuv yakunida O'zbekiston prezidenti bosh kotibni mamlakatimizga tashrif bilan borishga taklif etdi. Husayn Ibrohim Toha bu taklifni mamnuniyat bilan qabul qildi. Shundan so'ng O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Saudiya Arabistoniga davlat tashrifi doirasida Islom taraqqiyot banki prezidenti Muhammad bin Sulaymon Al-Jassirni qabul qildi. Davlatimiz rahbari Islom taraqqiyot banki prezidentini Toshkent shahrida bank boshqaruvchilar kengashining 46-yillik yig'ilishi muvaffaqiyatli o'tkazilgani bilan yana bir bor tabrikladi. Prezidentimiz Islom taraqqiyot banki bilan sheriklik jadal rivojlanib borayotganini mamnuniyat bilan ta'kidlab, bankning O'zbekistondagi keng ko'lamli islohotlar dasturini amalga oshirishdagi strategik rolini alohida qayd etdi. Bugungi kunda Islom taraqqiyot banki bilan birgalikda uy-joy kommunal infratuzilmani modernizatsiya qilish, qishloqlarni sog'liqni saqlash, ta'lim, suv xo'jaligi, tadbirkorlik va boshqa sohalarni rivojlantirish bo'yicha umumiy qiymati 1.2 milliard dollarlik loyihalar amalga oshirilmoqda. Muzokaralar chog'ida hamkorlikni yanada kengaytirish masalalari muhokama etildi. Bank tomonidan 1.6 milliard dollarlik o'ta muhim loyiha va dasturlarni joriy yil oxiriga qadar moliyalashtirishni ma'qullash nazarda tutilgan alohida dastur qabul qilindi.
Ta'kidlanganidek, bu İslom taraqqiyot banki bilan munosabatlarni sifat jihatidan yangi darajaga olib chiqish hamda 2022-2023 yillarga mo'ljallangan hamkorlik bo'yicha mamlakat dasturini qabul qilish sari muhim qadam bo'ladi. Bankning Toshkentdagi to'laqonli vakolatxonasini tez fursatda tashkil etish, yangi moliyalashtirish vositalarini joriy qilish muhim ekani ham ta'kidlandi. O'zbekistonning iqtisodiy imkoniyatlarini kengaytirish jamg'armasi kambag'allikni qisqartirish, aholi farovonligini oshirish, tadbirkorlikni, ayniqsa ayollar va yoshlar biznesini rivojlantirish borasidagi vazifalar yechimiga muhim hissa qo'shishiga ishonch bildirildi. Transport infratuzilmasi bo'yicha mintaqaviy loyihalarni, Orol bo'yida ekologik dasturlarni amalga oshirish borasidagi hamkorlik, shuningdek, Islom hamkorlik tashkilotining alohida trust fondi ko'magida Afg'onistonga gumanitar yordam ko'rsatish va uni ijtimoiy-iqtisodiy tiklash masalalari yuzasidan fikr almashildi. Bank boshchiligidagi Islom olamining yetakchi moliyaviy institutlarini o'z ichiga olgan Arab muvofiqlashtirish guruhining navbatdagi yig'ilishini Toshkent shahrida o'tkazish muddatlarini ko'rib chiqish yuzasidan kelishuvga erishildi. Tashrifning yana bir muhim voqeasi O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Jidda shahrida Saudiya Arabistoni podshohligining yetakchi kompaniyalari va moliyaviy tuzilmalari rahbarlari bilan uchrashuv o'tkazdi. Tadbirda investitsiyalar vaziri Xolid Al-Fali hamda podshohlikning Aqva Power, Sabiq, Saudi National Bank, Al Rajhi Capital, Maaden, Petramin, Yamyum Pharma, Setco, Salik, Albavani, Ajlan & Bros, Desert Technologies kabi 20 ga yaqin eng yirik kompaniya va korporatsiyalar rahbarlari ishtirok etdi. Davlatimiz rahbarining xorijga tashriflari davomida ishbilarmon doiralar vakillari bilan uchrashuvlar o'tkazishi an'anaga aylangan. Bunday muloqotlar manfaatlar tutashgan nuqtalarini aniqlash, sanoat kooperatsiyasi va investitsion hamkorlik istiqbollarini belgilab olish uchun yaxshi imkoniyatdir. O'zbekiston va Saudiya Arabistoni o'zaro munosabatlarini eng avvalo savdo-iqtisodiy sohada sifat jihatidan yangi bosqichga olib chiqish uchun ulkan salohiyatga ega. Keyingi yillarda hukumatlararo komissiya va ishbilarmonlar kengashining yig'ilishlari muntazam o'tkazilmoqda. Tovar ayirboshlash hajmi ortib, qo'shma korxonalar ochilmoqda. Prezidentimiz kuni kecha valiahd shahzoda bilan muzokaralarda ikki tomonlama savdo aylanmasini bir necha karaga ko'paytirish, tadbirkorlarning tashabbuslarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash va investitsiya loyihalarini moliyalashtirish bo'yicha kelishuvga erishilganini ta'kidladi. Bu hamkorlikdagi biznes uchun qulay imkoniyat, xususan O'zbekistonda tadbirkorlik bilan shug'ullanish, xorijiy sarmoya ishtirokini kengaytirish uchun qulay sharoitlar yaratilyapti. Mamlakatimizda muvaffaqiyatli ish yuritayotgan Saudiya kompaniyalarining tajribasi ko'rsatib o'tildi. Masalan, Aqva Power kompaniyasi bilan hamkorlikda 2 milliard 600 million dollarlik yirik energetika loyihalari boshlangan. Ishtirokchilarning e'tibori tashrif arafasida o'tgan O'zbekiston Saudiya ishbilarmonlar kengashi yig'ilishining misli ko'rilmagan natijalariga qaratildi. Jumladan, uning yakunida umumiy qiymati 14 milliard dollardan ziyod loyihalarni amalga oshirish to'g'risida bitimlar imzolandi. O'tgan 30 yilda bunday ulkan kelishuvlarga erishilmagani saudiyalik hamkorlar uchun eng yaxshi sharoitlar yaratish ishlari davom ettirilishi ta'kidlandi. Mamlakatimiz rahbari Saudiya kompaniyalarini yangi loyihalarni ishlab chiqish va amalga oshirishda yanada yaqindan hamkorlik qilishga chaqirdi. Uchrashuvda Prezident Shavkat Mirziyoyev ikki tomonlama sheriklikni rivojlantirishga doir fikrlarini bayon etdi. Xususan, saudiyalik ishbilarmonlar O'zbekistondagi yirik banklar, sanoat va infratuzilma obyektlarini xususiylashtirish jarayonlarida ishtirok etishga taklif etildi. Qo'shma loyihalarni amalga oshirish uchun eng istiqbolli sohalar sifatida yashil energetika va yashil iqtisodiyot ko'rsatib o'tildi. O'zbekiston shamol elektr stansiyalarini barpo etish, yashil vodorod ishlab chiqarish, muqobil energetikani rivojlantirish, sanoatda raqamlashtirishni chuqurlashtirish va qo'shma ilmiy tadqiqotlar bilan shug'ullanish borasida faol hamkorlikka tayyor ekani ta'kidlandi. Mamlakatimiz yetakchisi yurtimiz raqamli iqtisodiyot, bio va nanotexnologiyalar, dasturiy ta'minot, innovatsiyalar va sun'iy intellekt sohalarida sheriklikni kengaytirishdan manfaatdorligini qayd etdi. Oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarish, sog'liqni saqlash va turizm loyihalarini amalga oshirishga alohida e'tibor qaratish taklif etildi. Shuningdek, mamlakatimizda Saudiya taraqqiyot fondi ishtirokida suv va elektr ta'minoti borasidagi infratuzilmaviy loyihalarni takomillashtirish ishlarini davom ettirish ham rejalashtirilgan. Hamkorlik qilish taklifiga javob berar ekan, Saudiya Arabistoni kompaniya holding va korporatsiyalari rahbarlari O'zbekistonda faol biznes uchun yaratilgan sharoitlarni yuksak baholadilar. O'z chiqishlarida ular
ular qo'shma loyihalarni amalga oshirish rejalarini bayon etib, turli yo'nalishlarda o'zaro aloqalar va sheriklikni rivojlantirishga doir nuqtai nazari bilan bo'lishdilar. Prezident Shavkat Mirziyoyev saudiyalik hamkorlarning taklif va fikr mulohazalarini diqqat bilan tinglab, barcha loyihalarning amalga oshirilishi ustidan qat'iy nazorat o'rnatilishini qayd etdi. Mutasaddilarga ta'sirchan mexanizmlar va aniq ijro muddatlari ko'rsatilgan kompleks yo'l xaritasini qabul qilish topshirildi. Shu orqali tashrif doirasida erishilgan barcha kelishuvlar ijrosi uchun tegishli vazirlik va idoralar rahbarlari shaxsan javobgar bo'ladilar. Toshkent va Jidda shaharlari o'rtasidagi parvoz masofasi 4000 kilometrga teng. To'g'ri, masofalar olis, ammo xalqlarimiz bugun qalban har qachongidan ham yaqin. 2022 yil davlatlarimiz uchun tarixiy yil bo'lmoqda. Diplomatik aloqalar o'rnatilganining 30 yilligi hamda 30 yil ichidagi ilk bor oliy darajadagi tashrif. Bu sof islom olamida o'ziga xos nufuzga ega bo'lgan, ko'plab mintaqaviy va xalqaro masalalarda bir xil qarash hamda yondashuvlarga ega bo'lgan O'zbekiston va Saudiya Arabistoni o'rtasidagi munosabatlarda yangi va yorqin sahifani ochmoqda. Avval xabar berilganidek, prezidentimiz tomonidan Imom Buxoriy ordenini ta'sis etish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni imzolangan edi. Buyuk muhaddis alloma ahamiyatiga ko'ra Qur'oni Karimdan keyingi o'rinda turuvchi Al-Jomi as-Sahih kitobining muallifi bo'lmoq zoti sharifning nomi bilan ataluvchi oliy darajali Imom Buxoriy ordeni bilan ilm-fan va madaniyat, jumladan islom ma'rifati rivojiga ulkan hissa qo'shgan buyuk alloma va mutafakkirlarning hayoti hamda ilmiy merosini o'rganish va xalqaro maydonda keng targ'ib qilishda katta yutuqlarga erishganligi uchun xorijiy davlatlar va hukumatlar rahbarlari ham taqdirlanishi belgilangan. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Saudiya Arabistoniga davlat tashrifi davomida ikki muqaddas masjid xodimi, Saudiya Arabistoni podshohi Salmon bin Abdulaziz al-Saud janobi oliylarini ana shu yuksak mukofot bilan taqdirladi. Aytish joizki, Saudiya Arabistoni podshohi Salmon bin Abdulaziz al-Saud oliy darajali Imom Buxoriy ordenining eng birinchi sohibi bo'ldi. Salmon bin Abdulaziz al-Saud janobi oliylari O'zbekiston va Saudiya Arabistoni o'rtasidagi do'stlik va o'zaro manfaatli hamkorlik aloqalarini mustahkamlash hamda kengaytirishga, qolaversa, butun islom olamida O'zbekiston mavqeining ortib borishiga beqiyos hissa qo'shgan buyuk davlat arbobi sifatida oliy darajali Imom Buxoriy ordeniga eng munosib insonlardan biridir. Ushbu orden O'zbekiston Respublikasi va Saudiya Arabistoni podshohligi o'rtasidagi do'stona munosabatlar mustahkamligi, xalqlarimiz orasidagi birodarlik ruhining bezavolligi, ikki davlat hamkorligi bardavom bo'lishida abadiy yo'lchi yulduz bo'lib porlashi shubhasizdir. Jidda shahrida bo'lib o'tgan uchrashuv va muzokaralardan so'ng davlatimiz rahbari muqaddas Makka shahriga umra amallarini bajarish maqsadida yo'l oldi. Umra ziyorat ma'nosini anglatib, muqaddas dinimizda Ka'baning maxsus ziyorati va ibodati hisoblanadi. Davlatimiz rahbarining Ka'ba ziyoratiga borishi albatta keyingi 30 yillik tariximizda muhim voqea hisoblanadi. Ma'lumki, Ka'batullohning ichiga kirish musulmonlar orzu qiladigan ulug' sharafdir. Prezidentimiz ana shunday sharafga muyassar bo'ldi. So'ng Ka'batulloh atrofida 7 bor tavof qilindi. Mamlakatimiz delegatsiyasi a'zolari, Qur'on hofizlari va boshqa ziyoratchilar bilan birgalikda yurtimizga tinchlik va taraqqiyot, xalqimizga salomatlik va farovonlik tilab duolar o'qildi. Makkadek ulug' joydagi bunday ibodat albatta butun bir xalqning bugun-yu kelajak taqdiriga daxldor ezgu niyatlar bilan bog'liq. Rahmat, toyib. Ko'rganimdan xursandman. Mamlakatimiz rahbari Safo va Marva tepaliklari orasida 7 ta sayr qildi.
mamlakatimiz rahbari Makka shahrida umra ziyoratidan so'ng Saudiya Arabistoniga davlat tashrifini yakunlab Toshkentga qaytib keldi. Poytaxtimizda Shanghai hamkorlik tashkilotining navbatdagi xotin-qizlar forumi bo'lib o'tdi. Unda tashkilotga a'zo 8 ta davlat, xususan Qozog'iston, Qirg'iziston, Hindiston va Pokiston, Rossiya, Tojikiston va O'zbekiston to'g'ridan-to'g'ri, Hindiston va Xitoyning yetakchi xotin-qizlari esa onlayn tarzda ishtirok etdi. Forum kun tartibi ham rang-barang bo'lib, tuzilmaga a'zo davlatlarning xotin-qizlari tadbirkorlik, innovatsiyalar va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish hamda pandemiya tahdidlarini yengib o'tishda gender omilining hissasi kabi dolzarb mavzularda o'zaro fikr almashishdi. Mana 21 yildirki Shanghai hamkorlik tashkiloti mintaqada xavfsizlikni ta'minlash va barqaror iqtisodiy rivojlanishga erishish masalalarida samarali tuzilma sifatida o'zini namoyon etib kelmoqda. Mazkur tashkilot doirasida ayollarning imkoniyatlari kengayib, ularning faol muloqoti xotin-qizlar forumi yo'lga qo'yilganligi e'tiborga molikdir. Forumni kirish so'zi bilan ochgan Oliy Majlis Senati raisi Tanzila Norboyeva shu kabi fikrlarni bildirar ekan, poytaxtimizda o'tayotgan ushbu uchrashuvlardan kutilayotgan maqsadlar katta ekanligi e'tirof etdi. Shuningdek, so'zga chiqqanlar O'zbekistonda gender tenglik masalasi davlat siyosati darajasiga ko'tarilganini, bu esa hech bir ayol davlat va jamiyat e'tibordan chetda qolmaydi degan tamoyilning hayotiy tasdig'i ekanligini ta'kidlashdi. O'zbekiston bu yil Shanghai hamkorlik tashkilotiga mezbonlik qilar ekan, Shanghai hamkorlik tashkiloti doirasida yoshlar forumi o'tkazildi. Mana bugun, demak, xotin-qizlar forumi o'tkazilyapti va bu aholining yarmidan ko'pini 30 yoshgacha bo'lgan insonlar va shuni yarmini yosh xotin-qizlar tashkil qiladigan mamlakat uchun bu maydonda ilgari surilayotgan ta'limga oid fikrlar, oilaviy qadriyatlarni mustahkamlash, ularni asrab-avaylashga doir muhim g'oyalar mamlakatimiz xotin-qizlari uchun, 30 yoshgacha bo'lgan o'sha yosh ayol-qizlar uchun nihoyatda ahamiyatli. Forumda Xitoy, Rossiya, Hindiston, Pokiston hamda qo'shni mamlakatlarning vakillari o'z yurtlarida ayollarning jamiyatdagi faolligini oshirish borasida qilinayotgan ishlarni tahlil qildi. Ma'ruzachilar ta'kidlaganidek, xotin-qizlarning bu kabi do'stona aloqalari ularning Shanghai hamkorlik tashkiloti faoliyatida munosib ishtirok etishlariga xizmat qiladi. O'zbekiston are so friendly. Bu konferensiya ayni damda juda dolzarb mavzuga bag'ishlangan. Xotin-qizlar hamkorligi uchun shu kungacha rasmiy platforma bo'lmagan. Bu forum bizlar uchun fikr almashish va qarorlar qabul qilish uchun yaxshi imkoniyat bo'ldi. Shundan so'ng forum o'z ishini 5-ta sessiya doirasida davom ettirdi. Ushbu tadbirlardan biri tadbirkor ayollar birinchi konferensiyasidir. Unda 100 dan ziyod opa-singillarimiz qatnashdi. Ishtirokchilarga dastlab O'zbekistonda tadbirkor xotin-qizlar ulushi 39% ni tashkil etishi, ularga yaratilayotgan shart-sharoitlar xususida ma'lumot berildi. Shuningdek, bu boradagi xorij tajribasi ham umumlashtirildi. Yana bir sessiya nomlanishi ham zamon talabiga hamohang, ya'ni innovatsiyalar va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish. Shanghai hamkorlik tashkiloti mamlakatlari jamiyatlarining barqaror rivojlanishini ta'minlashning muhim masalalariga bag'ishlandi. Shubalardan o'rin olgan yana bir tadbir ishbilarmon ayollarning B2B formatdagi muloqoti ham nafaqat yurtdoshlarimiz, balki mehmonlar uchun ham foydadan xoli bo'lmadi deyish mumkin. Bugungi kunga qadar 3 ta maktabgacha ta'lim tashkiloti barpo etdim. 90 ta doimiy ishchi o'rin yaratdim. 12 ta mavsumiy ishchi o'rin yaratdim. Bugun mana forumda bilasizmi, men juda ham baxtli ayolman, chunki Qozog'iston va Sankt-Peterburg shahri bilan memorandum imzoladik. Ular bilan fikr almashinish, mana hozir yangi qurilish boshlaganman maktab ta'lim sohasida. Ular bilan hamkorlik qilmoqchimiz. Xudo xolasa, oktyabr oyida Sankt-Peterburg shahriga taklif qilishdi. Taassurotlarim juda katta. Biz kunning birinchi yarmida butun dunyoning ko'plab mamlakatlari biznes vakillari bilan tanishdik. Xususan, O'zbekiston biznes olami bilan qiziqdik, o'zaro muloqot qildik. Ko'plab ishlab chiqaruvchilar, ya'ni ishbilarmon ayollar bilan hamkorlikka kelishib oldik. Ta'lim va mebelsozlik sohalarida shartnoma ham imzoladik. Bundan benihoya xursandman. Agar guvoh bo'lgan bo'lsangiz, mana shu forum doirasida, demak, 5 xil yo'nalish bo'ldi.
bo'yicha iqtisodiy, siyosiy, tadbirkorlik, ijtimoiy yo'nalishlarda qolaversa, xotin-qizlarimizni qarorlar qabul qilish yo'nalishlarida shobalar o'z ishini davom ettirdi va o'zining o'sha tavsiyalari, takliflari bilan chiqdi. Shu bilan bir qatorda tadbirkorlik konferensiyasi doirasida 100ga yaqin bo'lgan tadbirkorlarimiz, shundan 40 nafari xorijiy tadbirkorlar B2B formatidagi hamkorlik shartnomalarini imzolashdi. Shu bilan bir qatorda mana shu tadbirimiz doirasida o'zbek xalq amaliy san'ati, tasviriy san'ati, hunarmandchilik yo'nalishlarida, qolaversa xotin-qizlarimizning kiyinish madaniyatiga qaratilgan madaniy tadbirlar bo'lib o'tdi. Dunyoning eng nufuzli ayollari bilan muloqot, o'zaro tajriba almashinuvi, gender tenglik masalasining nufuzli tuzilma Shanghay hamkorlik tashkiloti doirasida yanada dolzarb ahamiyat kasb etishi, tadbirkor xotin-qizlarning o'zaro muloqoti va hamkorligi, kelishuvlar doirasida imzolangan shartnomalar, o'zbek milliy qadriyat va an'analarining namoyishi. Xullas, poytaxtimizda o'tgan xotin-qizlar forumi shu kabi rang-barang jihatlari bilan qatnashchilarning yodida qoladigan bo'ldi. Lobar Po'latova, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar. Xabaringiz bor, yangi o'quv yili oldidan xalq deputatlari Toshkent shahar hamda tuman kengashi deputatlari hamkorlikda maktablarning tayyorgarlik jarayonlarini o'rganishmoqda. Yutuqlar bilan birga kamchiliklarni ham aniqlashmoqda. Bu bo'yicha dasturlarimiz orqali reportajlar taqdim qilib bormoqdamiz. Navbatdagi reportaj poytaxtimizning Uchtepa tumanidagi maktablarda olib borilgan o'rganishlardan tayyorlandi. Uchtepa tumanida 32 maktab mavjud. Ma'lum bo'lishicha tumandagi aksariyat maktablarda yangi o'quv yiliga tayyorgarlik ko'rilgan. Maktab binolari joriy ta'mirlanib, yangi o'quv yili boshlanishiga shay holatga keltirilgan. Jumladan tumandagi 312 maktabda yangi o'quv yiliga tayyorgarlik yaxshi olib borilgan. Hatto bu yerda boshlang'ich sinf o'quvchilari uchun yo'l harakati xavfsizligi xonasi tashkil etilib, kerakli jihozlar bilan ta'minlangan. Ammo ayrim maktablarda maxsus sinf xonalarini tashkil etish uyoqda tursin, hatto joriy ta'mirda ham suskashlikka yo'l qo'yilgan. Xususan tumanning Mehmondo'st ko'chasida joylashgan 109 maktabni yangi o'quv yiliga tayyor deb bo'lmaydi. Maktabga kirishimiz bilan bunga amin bo'ldik. Maktab hovlisi hamda stadionida ta'mirlash ishlari yakunlanmagan. Mani ko'rib turibsiz, qurilish narsalari ham turibdi bu yerda. A bularni biz hozir chiqarib tasha olmaymiz, chunki bular hozir mana bu yerda workout qurish kerak. Mana endi hozir ertaga bolalar kelgandan keyin shu narsa tursa. Yo'q, yo'q, ungacha уже bugun erta уже va'da berishdi. Bitirishadi, ochilish marosimini qilamiz. Ma'lum bo'lishicha ta'mirlash ishlari sport maydonidan boshlangan. Budjetdan 400 million so'm ajratilgan bo'lib, ushbu mablag' birgina shu maydonni qurish uchun sarflangan. Sizlar uni nima qildinglar? Faqat yozi bilan sizlar hozir shu sport maydonini qurdinglarmi boshqa? Yo'q, ustam mehmonlar kelishyapti, o'zingiz ko'rib turibsiz-ku. Hozir tepada ustam bor debdi o'zi. U uni ham o'sha tepada bir kunlishi bor, undagi bu fasadga o'tish kerak reja bo'yicha. Uni etish bo'yicha buni 1 haftaga qoldirmay chiqarib beramiz degan. 960 o'ringa ega mazkur maktabning ichki qismi ham ta'mir talab. Maktab rahbariyati ta'mirlash ishlari olib borilganligini aytdi, ammo buning aksini ko'rish mumkin. Eshik derazalar ta'mirlanmagan, chiroqlar o'rnatilmagan, isitish va yoritish tizimida muammolar bor. Siz qaysi bittasini ulgurasiz? Fasadni qilasizmi? Sport zali qilasizmi? Svet chiroq elementarmi? Chiroq elektrik bormi? Elektrik oyligini nima uchun oladi? Svet bo'lmagani uchunmi? Ruchkani ahvolini qarab qo'ying. Bulchirak. Qana qilib siz hozir kutib olasiz bolajonlarni? Buni ham qilasizlar? Yo'q, bor dejamiz. Qilamiz. Ancha paytgacha nima qildingizlar? Maktabning oshxonasi ham yangi o'quv yiliga tayyorlanmagan. Kerakli jihozlar yo'q. Butun boshli maktabda atigi bitta muzlatgich bo'lib, u ham talab darajasida ishlaydi deya olmaymiz. Tibbiyot xonasini esa ko'rsatishni istashmadi shekilli, xonaning kaliti yo'qligini bahona qilishdi. Bu maktab kam quvvat maktab bo'lgan. Butun ko'p o'quvchilar ketib qolgan. Hozir mana mangacha bo'lgan davrda yangi rahbar almashtirilgan, harakat qilyapti. 20-gacha muhlat qo'yganmiz. Bizaga zayfga berishda hozir mana planishkalar bo'yicha mayda chudalar bo'yicha mana hozir sport zalda ko'rgan masalalar bo'yicha biz hozir 1-2 kunni ichida tashab, ularni hammasini bartaraf qilinadi. Deputatlar mazkur maktabni yangi o'quv yiliga tayyormas deb topishdi. Maktab direktori ushbu muammolarni 20 kun ichida bartaraf etishini aytdi, ammo 2 oyda qilinmagan ishlar 20 kunda hal bo'lishiga ishonish qiyin. Madina Umarova, Ilyos Zamonov, Yoshlar.
Kecha dasturimiz orqali poytaxtimizning Uchtepa tumanidagi 26 sonli oilaviy poliklinikada Toshkent shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi va sanitariya epidemiologiya xizmati mutaxassislari ishtirokida tibbiyot xodimlarining kuydirgi kasalligi bo'yicha bilim saviyasi va amaliy ko'nikmalarini oshirish maqsadida ko'rgazmali maxsus taktik o'quv mashqi o'tkazilgani haqida xabar bergan edik. Lavhada epidemiolog Lola Umarova 2021 yılda 30 nafar fuqaroda kuydirgi kasalligi gumon qilinib, shulardan 10 nafarda kasallik tasdiqlangan. 2022 yil boshidan beri hozirgi kunga qadar 10 kishida kuydirgi kasalligi gumon qilinib, bir nafari Yunusobod tumanida yashovchi fuqaroda kasallik tasdiqlanganini aytib o'tgan. Bugun esa sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati boshlig'i o'rinbosari Nurmat Otabekov poytaxtimizning Yunusobod tumanida kuydirgi kasalligi aniqlanmaganini ma'lum qilmoqda. Demak, u yerda ssenariyda bu ssenariy o'zi mutaxassislar uchun mo'ljallangan, ishtirokchilar uchun mo'ljallangan. Nazarimda u yerda ishtirok etayotgan ijtimoiy tarmoq vakillari, ommaviy axborot vositalari vakillariga ham bu ma'lumot yetib borgan. Ve o xuddi shunday talqin qilingan. Nazarimda osha intervyu bergan mutaxassis ham aytaylik o'quv taktik mashg'ulot uchun o'ylab topilgan raqamlar ekanligiga alohida urg'u bermaganligi uchun bu shundaylikcha, ya'ni kasallik qayd etilgan deb e'tirof etilgan. Aslini olganda bu osha ishtirokchilarni hushyor bo'lish uchun, fikrini bir joyga jamlashi uchun beriladigan vaziyatli topshiriq. Biz albatta bu kabi kasalliklar chiqqudek bo'lsa, u haqdagi axborotni zinhor yashirish istagimiz yo'q. Shu bilan birgalikda bu taktik o'quv mashg'uloti ekanligi to'g'risida yana bir bor aholimizga yetkazish orqali alohida e'tiborga olish uchun qayd etmoqchimanki, Toshkent shahrida kuydirgi kasalligi yil boshidan beri qayd etilmagan. Shunday ekan hozir hech qanaqa xavotirga asosni ham o'rinni ham ko'rmayapmiz. Ijtimoiy tarmoqlarda Namangan viloyatining Chortoq tumanida joylashgan Sulton Uvays Qaroniy ziyoratgohida saqlanayotgan Qur'oni Karim kitobining qo'lyozma nusxasi noma'lum shaxslar tomonidan o'g'irlab ketilgan haqida xabar tarqalgan edi. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan hamkorlikda olib borilgan tezkor qidiruv ishlari natijasida mazkur o'g'irlik fosh etildi. Joriy yilning 9-avgust sanasidan 10-avgust kuniga o'tar kechasi Chortoq tumanida joylashgan Sulton Uvays Qaroniy ziyoratgohida saqlanayotgan Qur'oni Karim kitobining qo'lyozma nusxasi noma'lum shaxslar tomonidan o'g'irlab ketilgani haqida xabar tarqalgandi. Kuzatuv kameralarida 2 nafar shaxsni qop taqqan holda o'g'irlikni sodir etgani tushib qolgan. Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasining hamkorlar bilan olib borgan tezkor qidiruv ishlari natijasida o'g'irlik sodir etganlikda gumon qilinayotgan shaxslar qo'lga olindi. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, ashyoviy dalil sifatida olingan Qur'oni Karimning qo'lyozma nusxasiga hech qanday zarar yetmagan. Holat yuzasidan Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasining barcha shaxsiy tarkibi Chortoq tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan zudlik bilan tezkor qidiruv tadbirlari olib borildi hamda mazkur o'g'irlik jinoyatini Chortoq tumani hamda Namangan shahrida yashovchi 2 nafar shaxs tomonidan sodir etilganligi aniqlanib, mazkur 2 nafar shaxs O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 221 moddasi tartibida ushlanib, qamoqqa olindi. Ma'lumot o'rinda shuni aytish joizki, ushbu Qur'oni Karim mushafi to'liq ipak matodan tayyorlangan bo'lib, u 1874 yilda yozib tugatilgan. Kitobning bo'yi 74, eni 51 va qalinligi 12 sm bo'lgan. 426 betdan iborat kitobning har bir betiga 13 qatordan oyatlar yozilgan. Qo'lyozma Mavlono Hoji Lutfulloh Chustiy xonaqohi va mozoriga daxldor hisoblanadi. Kitob 1995 yilgacha Qirg'izistonning O'zgan shahrida Ishonxon Oqilov xonadonida saqlangan. Qur'oni Karim kitobini namanganlik Kamolxon Muhiddin 1995 yilda o'z yurtiga olib kelgan. Ayni paytda bu nodir qo'lyozma Sulton Uvays Qaroniy ziyoratgohida saqlanayotgan edi. Xalq mulkiga ko'z olaytirgan shaxslar endi qonun oldida javob beradilar. Hozirda qo'zg'atilgan jinoyat ishi bo'yicha tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, Yoshlar. Bugun ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan nosog'lom axborotlar tufayli o'zining milliy va diniy qadriyatlarini unutib, turli ekstremistik, terroristik oqim va guruhlar ta'siriga tushib qolayotgan kimsalar ham uchramoqda. Ayniqsa yoshlarni buzg'unchi g'oyalardan ogoh etish muhim masala. Shu nuqtai nazardan Shayxontohur tumani davlat va nodavlat jamoat tashkilotlari hamda mahallalarida jaholatga qarshi ma'rifat mavzusida ma'naviy ma'rifiy tadbirlar bo'lib o'tdi.
Mamlakatimiz aholisining qariyb 60%ini 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar tashkil etib, ular jamiyatning asosiy bo'g'ini va qudrati hisoblanadi. Aynan turli g'arazli kuchlar yosh avlod ongini buzg'unchi g'oyalar bilan shakllantirib, o'z manfaatlari yo'lida ulardan foydalanadi. Shayxontohur tumanida tashkil etilgan ushbu tadbirda ham turli tashkilotlar xodimlari, mahalla faollari va ota-onalar ishtirok etdi. Agar dunyo tarixiga nazar soladigan bo'lsangiz, mamlakatlarning obodligi, taraqqiyoti so'zsiz bu tinchlik sababli bo'lgan. Ayrim hududlardagi, mintaqalardagi notinchliklarni kuzatib turibmiz. Fuqarolarimizni, aholimizni mana shu bo'layotgan turli xil ko'rinishdagi ziddiyatlardan xabardor qilish, asl mohiyatni yetkazish va bugun tinchlik biz uchun eng ulug' ne'mat ekanligini yana bir bor his qildirish hamda ertaga o'sib unib kelayotgan farzandlarimiz bizning kelajagimiz ular albatta mana shu farzandlarimizni ongiga ta'sir qilishi mumkin bo'lgan salbiy ko'rinishdagi axborotlar ular qay ko'rinishda, qay uslubda bugun internet platformalarda yetkazilyapti yoshlarga va ularni yetkazayotgan shaxslar, toifalar, guruhlar, kimlar mana shular haqida ma'lumot berdik. Mutasaddilar tomonidan qatnashchilarga jaholatga qarshi ma'rifat bilan kurashish g'oyasining ahamiyati, islom niqobi ostida faoliyat olib borayotgan buzg'unchi oqimlar harakatlarining maqsadi, ta'sirchanlik va faoliyat usullari alohida ochib berildi. Shuningdek, ekstremizm g'oyalari ta'siriga tushib qolgan adashgan fuqarolarni to'g'ri yo'lga boshlashda jamoatchilikning roli kabi bugungi kunning bir qator dolzarb masalalari atroflicha tushuntirildi. Bu yerdagi ma'ruzachimizning so'zlari nafaqat yoshlarni, keksa yoshdagilarni ham jumbushga keltirdi deb bemalol ayta olaman. Bu tadbirlar mahallalarda ham, agar mumkin bo'lsa keng doiralarda olib borilishi ma'naviy muhitimizni bundan-da sog'lomlashtirishga, tinchlikka bo'lgan shukronalik ruhlarimizni, tafakkurlarimizni kengaytirishga tillolarga teng bo'lgan yurtimizni qadriga yetishga chorlaydi deb o'ylayman. Tadbir qatnashchilariga jar yoqasida va ogoh bo'ling videoroliklar namoyish etilib, ularda jamiyat hayotiga tahdid soluvchi psixotrop va giyohvand moddalar ta'siri, mutassiblik, ekstremizm hamda terrorizmning salbiy jihatlari haqida keng qamrovli dalillar asosida ma'lumotlar berildi. Diyorbek Abdurahmonov, Sirojiddin Husanov, Yoshlar. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Dasturimizdan o'rin olgan va boshqa qiziqarli xabarlarni Telegramdagi rasmiy sahifamizda ham kuzatib borishingiz mumkin. Omon bo'ling. Xayr.